Bugun sizlarga ziravorlar sultoni yoki sultonlarning ziravori bo'lgan zafaronning foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Zafaron butun organizm hujayralarini oziqlantiradi, terini silliq qiladi, rangini tiniqlashtiradi, xotira va aqliy faoliyatini yaxshilaydi, kayfiyatni ko'taradi. Zafaron 100 dan ortiq xastaliklarni davolovchi shifobaxsh xususiyatlarga ega. Amalda har qanday xastalik, u boshlanish bosqichidami yoki rivojlangan oxirgi bosqichidami, bundan qat'iy nazar zafaron yordamida 85-87% shifo topadi. Tadqiqotlar buni qayta-qayta isbotlagan. Zafaronning shifobaxsh xususiyatlari quyidagilarni o'z ichiga oladi. Onkologik xastaliklarni davolashda, hatto kasallikning oxirgi bosqichida saraton o'simtalariga qarshilik ko'rsatadi va ularning hujayralarini o'sishini to'xtatadi. Qonni tozalashda, uni yangilaydi va tozalaydi, demak yurak qon tomir tizimini mustahkamlaydi, organizmning barcha hujayralarini oziqlantiradi. Miya faoliyati aktivligini yaxshilaydi, bosh miya to'qimalarini o'stiradi, xotirani yaxshilaydi. Nevrozdan forig qiladi, bosh og'rig'i va uyqusizlikdan xalos etadi. Oshqozon ichak faoliyatini me'yorga keltiradi. Ortiqcha o'tdan xalos etadi. Buyrak va qovoqni davolaydi. Asal aralashtirilgan zafaron buyrak va qovoqdagi toshlarni maydalaydi. Antioksidant ta'siriga ega, energetik modda almashinuvini yaxshilaydi. Zararli moddalarni chiqarib yuboradi. Organizmni quvvatlaydi. Ko'rish qobiliyatini tiklaydi, ko'z to'r pardasidagi illatlarni davolaydi. Ereksiyani yaxshilaydi. Hayz siklida og'riqni yengillashtiradi. Terining kuygan va shish paydo bo'lgan holatlarida ularni davolaydi. Allergiyadan xalos etadi. Ichkilikbozlik illatidan xalos etadi. Shamollash va spazmlarni chiqarib yuboradi. Butun organizmni yoshartiradi, organizmdagi radiatsiya darajasini pasaytiradi. Zafaron gulining 2-3 tolasini va 10 dona mayizni olib, yarim stakan sovuq suvga solinadi. Tun davomida tindiriladi. Suv qo'ng'ir tillarang tus oladi. Ertalab nahorga ichiladi. Xuddi shu yo'sinda yana tayyorlanadi. Bunisini kechqurun iste'mol qilinadi. Muolaja davomiyligi 2 oy. Bu dorini ichish uchun eng munosib vaqt bahor va yoz fasllaridir. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.